Assalomu alaykum, hurmatli hamyurtlar, hurmatli fuqarolar. Kuni kecha Qashqadaryo viloyatining Shahrisabz tumanida Qissarak suv omborida favqulodda vaziyat vujudga kelganligi va suv toshib chiqayotganligi to'g'risida xabarlar tarqaldi. Shu xabar bo'yicha zudlik bilan joyiga respublikadan mutaxassislar tarkibidan iborat bo'lgan ishchi guruhlari yetib kelib, joydagi holat o'rganildi. Va aniqlandiki, bugungi kunda hech qanday bundek favqulodda vaziyat sodir bo'lmaganligi. O'rganishlar natijasida ma'lum bo'ldiki, Qissarak suv ombori shtatli rejimda ishlayotganligi. Haqiqatan ham mana bu bilasizlar, bu yil ob-havoni ser yog'in kelganligi va albatta bugungi kundagi kunlarni isib ketib, o'sha tog'lardagi qorlarni erishini birmuncha tezlashganligi va yer namligi oshganligi ana shu Qissarak suv omborining yon bag'rlarida joylashgan o'zini yo'li bilan kelayotgan suvlarning birmuncha ko'payishi holati sezilgan. Lekin asosiy suv omborining bironta parametri o'zgargan joyi yo'q, shtatli rejimda ishlayotgan bo'lgan. Endi kuni kecha tepadan kelayotgan suvni birmuncha ko'payganligini hisobga olib, bu yerda hammaga ma'lumki, suv omboridagi suvni hajmi o'sha balans berish kerak. Balans berish natijasida o'sha bir vaqtda o'sha rejadagi yoki belgilangan vaqtda suv tashlash ishlari amalga oshirilgan va uni ham hisob kitoblarini qilganda 40 kubat sekundiga tashlanganligi ma'lum bo'ldi. Avvalanki, bu suv omborining loyihaviy suv tashlash qobiliyati 250 kubaga tengdir. Shu munosabat bilan mana ko'rib turibsiz, men ushbu intervyuni ana shu suv omborining tagida turib, mana ko'ryapsiz, suv omborining tagida turib mana beryapman. Suv ombori shtat rejimida ishlamoqda. Hech qanday xavf-xatarga, vahimaga umuman o'rin yo'q. Sizib chiqayotgan suvlarni hajmiga keladigan bo'lsak, loyihaviy sizib chiqishi mumkin bo'lgan platinani o'zidan emas, uni atroflaridagi inshootlardan sizib chiqish imkoniyati loyihaviy 122 litr sekundiga ruxsat berilgan yoki 122 litr sekund me'yoriy norma hisoblanadi. Lekin kuni kecha shu voqea yoki xabar talqinganda sarhisob qilinganida bor yo'g'i 66 litr sekundiga chiqayotganligi ma'lum bo'ldi. Ko'rib turibsizki, bu juda ham oradagi farq kattaligi mana shundan dalolatdir. Shuning uchun mana shu sohadagi mutaxassis sifatida favqulodda vaziyatlar vazirligini rahbari sifatida aytaman. Hurmatli hamyurtlar, hurmatli fuqarolar, hech qanday vahmaga o'rin yo'q. Bu yerda oborilayotgan ishlar hammasi shtat rejimida, oldindan rejalashtirilgan tizimda davom etyapti.